Men psixologman va bular meni faol ochadigan kartalarim. Demak, baxtingizdan ochaymi yoki taxtingizdan? Bu albatta hazil. Bugun esa sizga mak kartalari bilan qanaqa qilib ishlash to'g'risida ma'lumot bermoqchiman. Metaforik assotsiativ kartalar bu insonning yashirin tuyg'ulari, qo'rquvlari va fikr-mulohazalarini yaxshiroq tushunishga yordam beradigan psixologik instrument hisoblanadi. U orqali mijoz o'z muammolariga chuqurroq nazar soladi, ichki dunyosi bilan muloqot qilib, yechim topishga harakat qiladi. Masalan, bitta mijozim ong ostida yotgan qo'rquvini aynan mana shu rasm orqali ko'ra oldi. Ya'ni yoshligida otasi boshqa ayolni deb ularga, farzandlariga, ayoliga azob berganligiga nisbatan unda qo'rquvlar borligi. Ya'ni meni hayotimda ham bir kun emas bir kun shunaqa vaziyat bo'lishi mumkin, farzandlarim yetim qolishi mumkin deydigan qo'rquvlarni olib chiqib berishga yordam bergan mana shu karta bo'ldi. Shuning uchun ham psixologlar bu texnikani juda ham sevishadi va o'z konsultatsiyalaridan foydalanishadi. Chunki yashirin emotsiyalar, yashirin qo'rquvlarni olib chiqib berishga yordam beruvchi kartalar hisoblanadi. Hech qanaqa falotish emas.